Darhaqiqat O'zbekiston va Italiya o'rtasidagi hamkorlik aloqalarini yanada rivojlantirish uchun imkoniyatlar ko'lami yanada kengaymoqda. Savdo-iqtisodiy, energetika, madaniy, gumanitar sohalardagi ikki tomonlama munosabatlar faollashyapti. Mamlakatimizdagi qulay investitsiyaviy muhit tufayli Italiyaning 54 ta yirik kompaniyasi mamlakatimizda o'z loyihalarini muvaffaqiyatli amalga oshiryapti. Navbatdagi sharhimiz shu mavzuda. O'zbekiston va Italiya keyingi yillarda ikki tomonlama munosabatlarni yangi bosqichga ko'tarish, ularga ko'p qirrali va barqaror tus berish borasidagi sa'y harakatlarga boy davr bo'ldi. Ikki tomonlama munosabatlarning siyosiy, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar yo'nalishlarining butun majmuasi, taraflarni qiziqtirgan xalqaro masalalarni qamrab oluvchi strategik muloqot mexanizmi shakllandi. Italiya jahon hamjamiyatining va xususan Yevropa ittifoqining nufuzli davlati sifatida O'zbekiston bilan ikki va ko'p tomonlama munosabatlarni rivojlantirishga, uni strategik darajaga olib chiqishga alohida e'tibor qaratmoqda. Italiya Yevropa ittifoqini ham Markaziy Osiyoga bo'lgan e'tiborini, hamkorlik, savdo-iqtisodiy, energetika sohasida, transport koridorlari sohasida hamkorligini jadallashtirilishida bir o'ziga xos hissa qo'shayotgan mamlakat hisoblanadi. Yevropa ittifoqining yangilangan Markaziy Osiyo bo'yicha strategiyasini qabul qilinishida bir o'ziga xos tashabbus ko'rsatgan va qo'llab-quvvatlagan mamlakat hisoblanadi. Italiya biznes doiralari O'zbekistonda o'ziga xos bir salohiyat ko'rmoqda. Bu energetika sohasi bo'ladimi, texnologiya sohasida bo'ladimi yoki inson kapitali sohasida bo'ladimi? 23 yil yanvar-sentyabr oyiga ko'ra O'zbekiston rasmiy statistikasiga ko'ra ikki davlat o'rtasidagi savdo aylanmasi 380 million AQSh dollaridan oshdi. Italiya yangi O'zbekiston amalga oshirayotgan keng qamrovli ortga qaymas tom ma'nodagi demokratik islohotlarni qo'llab-quvvatlamoqda. Davlatimiz rahbarining Markaziy Osiyoda barqarorlik va farovonlikni ta'minlash borasidagi tashabbuslari va amaliy sa'y-harakatlari yuqori baholanmoqda. Keyingi yillarda o'zaro tovar ayirboshlash va qo'shma korxonalar soni 2 barobar ko'paydi. Yurtimizda Italiyaning Pietro Fiorentini, Terra Nova, Danieli, Imagro, Ansaldo, Sapien kabi yirik yetash kompaniyalar muvaffaqiyatli faoliyat yuritmoqda. Xabaringiz bor, joriy yilning iyun oyida O'zbekiston prezidentining Italiyaga rasmiy tashrifi doirasida bo'lib o'tgan muzokaralar va biznes forum yakunida umumiy qiymati 9 milliard yevrodan ziyod bo'lgan kelishuv va shartnomalarning salmoqli to'plami imzolandi. İki mamlakat o'rtasida strategik sheriklik munosabatlarini o'rnatish to'g'risidagi qo'shma deklaratsiya qabul qilindi. Ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirishga qaratilgan 11 ta davlatlararo, hukumatlararo va idoralararo hujjatlar qo'l qo'yildi. Shuningdek, tashqi ishlar vazirliklari o'rtasidagi 2023-2024 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi hamda 2026 yilga qadar madaniy almashinuvlar dasturi ham qabul qilindi. Italiyadan O'zbekistonga sayyohlar oqimi barqaror oshib bormoqda. Bu esa italiyaliklarni mamlakatimizga turistlar soni bo'yicha Yevropada yetakchi o'ringa olib chiqdi. Statistika agentligi ma'lumotlariga ko'ra 2023 yilning yanvar-oktyabr oylarida 23352 nafar Italiya fuqarolari turistik maqsadlarda O'zbekistonga tashrif buyurgan. Bu ko'rsatkich 2022 yilning mos davri bilan solishtirilganda 15468 nafarga yoki 3 martaga oshgan. Albatta, bu G'arbiy Yevropadagi investorlarning ham qiziqishini oshiryapti. Yangi O'zbekistonning ochiqlik siyosati Yevropaning ilg'or texnologiyalari va yechimlarining istiqbolli bozoriga kirish imkonini berdi. Shartnomalar portfeli ko'paymoqda. Italiya O'zbekistonning innovatsion elektrotexnika mahsulotlari ishlab chiqaruvchilarining ishonchli hamkori sifatida barqaror o'rinni egallayapti. Birinchi navbatda Italiyaning dunyodagi elektrotexnika mahsulotlari ishlab chiqarish va eksport qilishda yetakchi mamlakatlardan biri hisoblanadi. Ushbu davlat bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan loyihalar orqali yurtimizda mashhur brendlar olib kelish, yangi turdagi mahsulotlarni mahalliylashtirish va ularni eksportga yo'naltirish orqali yurtimiz texnologik qudrati oshadi. Bugungi kunda mahalliy Aqua Extrusion kompaniyasi va Italiyaning Precessi Extrusion kompaniyasi hamkorligida qiymati 12 million yevrolik alyuminiy profillarni ishlab chiqarish, Chirchiq transformator aksionerlik jamiyati negizida Italiyaning TMC Transformers va ITA Electric kompaniyasi bilan hamkorlikda qiymati 5 million yevrolik quruq transformatorlarni ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirilmoqda.